elektrolitik dissotsialanish 3 test pH 11 bo'lgan 2.5 yarim monus to'rt ishqor eritmasini tayyorlash uchun necha gram natriy gidroksid talab etiladi alfa 100%, faiz, ya'ni dissotsiyalanish darajasi 100% foiz deyapti natriy gidroksid olish kerak natriy gidroksid dissotsialansa natriy plyus OH minus chiqadi demak pH 11 ga teng degani Uh, biz bilamizki bl ph va ph yig'indisi o'n to'rt bo'lishi kerak ph o'n bir degani ph uch bo'lishi kerak degani demak ph uch degani osh ionlari konsentratsiyasi o'n darajasi minus uch mol taqsim litr bo'lishi kerak mol taqsim litr agar bu o'n darajasi minus uch bo'lsa natriy ham o'n darajasi minus uch bo'lishi kerak va olingan natriy gidroksid konsentratsiyasi ham 10 darajasi minus uch bo'lishi kerak demak 2,5 10 usti demak 4 ml degani bu 2,5 dan keyin 1 2 3 4 ta nol qo'yish kerak demak bu bo'ldi bizga 25 besh litr agar buni millitrini litrga o'tkazadigan bo'lsam uchta nolni qisqartiraman 25 besh litr bo'ladi 25 litr bo'layotgan bo'lsa necha gram olish kerakligini so'rayapti 10 usti minus uchga ko'paytiraman mol taqsim litrga mol taqsim litrga bunda chiqadi demak nol butun nol yigirma nol butun nol yigirma mol natriy gidroksid chiqadi endi 0,25 mol natriy gidroksid 10 gramm bo'ladi ya'ni 40 ni ko'paytirsam 0,025 ga ko'paytirsam esa bu 1 gramm bo'ladi 1 gramm C so, variant